Yaxshi ko'rib erisholmaganlar uchun qalbi singanlarga kitob bilan sizlarga zo'r jumla o'qib beraman, eshitinglar. Bu eng qiyin imtihon. Uchrashay desangiz, yaqin emassiz. Tark etay desangiz, uzoq emassiz. Unga tomon boray desangiz, yo'l o'nqir cho'nqir. Bormay desangiz, chakalakzor ham emas. Xotirjam bo'lay desangiz, u sizniki emas. Qo'rqishingizga asos ham yo'q, u sizdan man etilmagan. Topishishlaringiz uchun yer tor emas, ajrashishlaringiz uchun keng ham emas. Yurganingiz bilan unga yeta olmaysiz, turganingiz bilan undan uzoqlashib qolmaysiz. U unutilmaydi, siz ham unuta qolmaysiz. Ish mana shunaqangi chigal. Mantiq qalbga taskin berolmaydi. Qalb zaif bo'lsa-da, mantiqqa qanoat qilmaydi. Bu hayot ham emas, o'lim ham. Siz yashamayapsiz ham. Nimadirda bu joyini kesib tashlayman, o'qimadim.